Do'stlar bilan bir kunlik vlog olamiz. Mana biz suzishga keldik. Suzishdan chiqib oldik o'sha. Endi ovqatlanamiz. Uyga kirib ketaman. Уже ketib qoldik. Hozir biz Anhorga ketamiz. O'rtog'im bilan, o'rtog'im bilan. Mana biz ketamiz уже. O'rtog'im bilan. Sanki aslan. O'zimga. Bitta boshqatdan. Komon Qahhorovga. Anhor parki Omonxon kartasini beramizmi? Bitta bitta mana. E, mana. Voy, gap bo'lishi mumkin. Voy, sen tishing og'riyaptimi? Voy, yo'q, yo'q, yo'q deyishini. Stop, o'yindan chiqdingiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Ha, boylanmagan, u qochib ketmaydimi? Ana unaqa. Tirnog'ini qaraydi. Qaysi tirnog'i? Ko'rsat. Ha, ko'rsat, ko'rsat, ko'rsat. Yo'q. Chiroyliligini. Yo'q, bu emas. Mana, mana, mana. Mana. QR kod yopishtirib olgansizlar. Basharasi chiqadi va shuni ursanglar. Hazillashdi. Qara. Qat'i. Hozir biz uyga keldik. Shu zo'r bo'ldi, lekin biz ko'pchilik blogerlarni ko'rmadik. Ozginadan keyin ketib qoldik. Yaxshi, men ko'rib bo'lganman uncha. Hozir to'sini qizim, uyman. Hammaga xayr. Bir kunlik vlog yoqqan bo'lsa, like va podpiska qilinglar. Hammaga xayr.